Cho'chqabalarga nechmat tepdi, gazni hidi bor deydigan bo'lsa, yo'q, hech qanaqa gaz bo'lyapti deydi. Mana o'rtalar, mana shu biz hozir yoshlik ko'cha, g'urimsalay yoshlik ko'chasida turibmiz. Mana shu yerda 60 ta xo'jalikni ko'cha bo'yicha Ahmedova Merimxon Mirsalimovnama. Haqiqatda bizda mana mahallamizda 24 ta kooperativ uyimiz bor. Yakka tartibda qurilgan 24 ta kooperativ uy, gazlashgan, atapilinasi bor. Titan hamma narsalarimiz bor. Omalakni 8 yildan o'tdi, bizda umuman gaz yo'q. Gaz umuman bizda bo'lmayapti. To'rtang'ichga bitta yarimta xo'jalik to'rtang'ich bilan ishlatadi. Umuman battan bag'da yo'sh anoni oldida kranni boshlaydi, bitta yarimta ishlatadi. Bizda gaz yo'q. Biz o'zimiz gazimizni talab qilamiz. Masalan, mana balalarimiz maktabga boradi. Mana pandemiya vaqti bo'lsa, biz moli borda bor, yo'qda yo'q hozir. Molni tezagini bir kapini ham tashamaymiz. Biz mollarniki mana shu yo'llarga ham, hovlilarga, hamma joyga tezaydi qilib, mincha bo'lsa ham tezaydi qilib qishga g'amlaymiz. O'tin olishga bizda pul sharoitimiz yo'q, unga ko'tarmaymiz. O'shaning uchun o'rtoqlar bizni gazimizni qilib berishlarini talab qilamiz. Bizni ballarimiz haqiqatda qiynalyapti. O'zimiz qiynalyapmiz. O'tin yo'q, qo'shilishamiz. Sizlar nima deysizlar? Fikrlaringizni aytinglar. Qo'shilishamiz, qo'shilamiz. Shuda bir xil ilgari bo'lgan gaz, hozir yo'qindi. Hozir masalan qish bo'lsa, biz o'g'limiz ham, kelinimiz ham, nevaralarimiz, hatto o'zimiz ham bitta uyda yotamiz. Sharoit yo'q. Sharoit umuman yo'q. Mana kooperativ uy. Mana shu uyga kirib ko'ringlar ishonmasalaring. Pechkani, kannagini chiqarishga joy yo'q bizga. Mana bir joyda o'tiramiz, uchta uyni bosib o'tin olib kiramiz. Uchta uyni bosib pulini olib chiqamiz biz. Hamma uylar qoraya bo'lyapti. Umuman odamgarchilikdan biz orqada qolyapmiz madaniyatdan. G'urimsarayimiz qanaqa shahar tipiga kirgan g'urimsaray. Shahar tipiga kirgan bo'lganimizdan bizda sharoit yo'q. Bizga gazimizni qilib berishlarini talab qilib yordam berishlarini so'raymiz. Polizim murojaatdan boshqa nima ko'rsatdingiz? Murojaatnoma bor qo'limizda. Kechanda prezidentga jo'natilgan murojaatnomamiz mana. Buni javobi keldi. Mana shu bilan shug'ullanib, biz hammamiz bir murojaatnomani o'qidik. Javobi keldi otamizdan, prezidentdan javobi keldi. Shuni iloji boricha bizga yordam beringlar mana. Biz imzo qo'yilgan. Biz mana shu g'urimsaring aholisi nomidan gapiryapmiz. Mana shu yerga hamma narsa kiritilgan. Mana bu gazlarimiz ilgari bo'lgan. Gazlar yo'q bo'lishiga patir bozor sababchi emas bizga. Patir bozor ko'p kishining o'rtasida masalan nechta oilani tebratyapti patir bozorlarimiz. Javobni mazmuni nimani tashkil etadi? Shuni haqida. Javobni mazmuni endi biz mindan oxirini sizlarga xulosasini aytsam mana bu gazni bizga qarzimiz yo'q bo'lgan. Masalan, kelinlarimiz o'qituvchi, xo'jayinlarimiz o'zimiz tashkilotda ishlaydiganlar ko'p bizda. Majburiy pul ushlagan. Omalakitdan anonga kelganda biz har doim qarzdor bo'lib qolganmiz. Qarzdor bo'lib qolaveramiz. Nimaga? Yakuniga yetib borolmadi. Masalan, oddiy men o'zimnikini aytaman. 67 ming haqdor bo'lib turib 1,200,000 mani qarzdor qilib chiqardi Regaz. Men meni bormagan joyim qolmadi Regazdor. Regazni boshliqlari mana bu nazoratchilarni mana ko'p tortishdim. Men oxiri surishtirib borgan vaqtimda ular meni chuchiydi, men undan o'tmagan dedi. Laboratoriyadan o'tmagan. Laboratoriyadan o'tgan edi chuchigim. O'barib laboratoriya qog'ozlarini ko'rsatganimda menikimish 1%ga noto'g'ri ishlaganmiş. Qanaqasidan laboratoriyadan o'tgan gaz 1%ga noto'g'ri ishlaman, qarzdor bo'lib turib 65 ming. 1,200,000 qarzdorga kirgizib qo'ydi. Endi u vaqtida bizga balonli olishga mahalladan murojaat qildik. Mahalladan olishimiz uchun bizni gazini ariza qil, uyini uzamiz. Uzgandan keyin inakdan senga balon beramiz deb majbur bizni gazni uzdirtirdi. Mana shu yerdan kesib ketdi uydan. O'zlaridan mashina kelib kesib ketdi o'zini. Regazda xodimlari.
biz uni kestirtirishga majburmiz, chunki bizda sharoit yo'q, o'tin yo'q, bizda ilgari gaz bo'lgan, bizda bir cho'p yo'q, nonni o'ziga ham shu uyda narsalardan yoqib non pishirgan vaqtimiz bo'lgan. 1,200,000 to'lab gazga, ray gazga olib to'lab batta ariza qildi, o'zlar mashinasi kelib uzib ketib balon, bitta balon berdi. Endi balon buroyda bir marta deydi, shu buroyda bir marta balon ham bizga noqonuniy qoniqarli emas bizga kelishi. Biz qoniqmayapmiz. Biz haqiqiy o'zimizni mana shu tabiiy gazimizni qilib ishlashni so'raymiz. Mana yana boshqalar fikr bo'lsa aytsin. Maray gazga borib to'layman, butun o'qituvchi odam bo'lgan uchun. Keyin jab bo'lmay qolsa faqat to'laymiz pochtaga. Undan keyin nazoratchilar keladi, qo'lda kompyuterda chiqargan qog'ozlari. Men racha tiqib kelamayman, tekkiz qarzim yo'q deyman. Lekin svetda gazni hammasini qog'ozlarni olib yuraman. Shu uyga ko'chib kelgandan beri menda hamma hujjati bor. Borib tekkizib racha qilib kelganimdan keyin yana 600,000 qarzi, 800,000 qarzsizda nazoratchisi bor, keladi. Bu kursda bo'g'ilib tutab yonib ketaman. Achchiqim chiqadi. Nimaga bu bo'lish kerak? Borman to'lamasa racha tiqib keldim-ku. Biz buni yoz mana kompyuterga chiqadi. Yana boraman ragazdagi kompyuterchilar bilan tortishamiz, qattiq olishamiz. Mashinaga qilib asabiylashib, nervini ham bo'lib qoldi, ichki sal qoldi-da endi. Oxiri MIPga o'tkazdi. Regazda nazoratchilar hammasi o'g'ri. Yaqa-baqa suraveradi, pulni oladi, ishni qiladi, regazga tushmaydi. Endi MIPga o'tgandan keyin svitni ham, gazni ham erinmay biroyda bir marta borib MIPga to'lab kelaveraman. Oyma-oyiga tushib keldi, hech qarzam chiqmadi, nima ham bo'lmadi. Endi shunday qoldi, yana aylanib MIP yo'q bo'lib regazga svit reska o'tib ketdi. Endi bular yana o'g'rilari qo'lga tushdi, svitdan ko'p uralmaydi. Svitdan puli o'rniga tushadi. Gazdan masalan o'g'li xoladancha ko'p bo'ladi. Gaz masalasi chatar. Endi nevaralar bor. Bitta uyda aytganda biz ham kelin yotadi unar chekkada. Bog'da mavzusi oilam 4ta 5 nevaram o'rtetib bitta pechkani qo'yib, uyimda tezroq qildiraman o'g'limga. Maktabdan ko'mirni maydasini olib keltiraman. Sotib olaman qopini 10,000. 10 qopni 100,000 olib kelsam, molda shu axlatini olib qo'shib, qildirib, tayyorlab, quritib qo'yib qamizga qishda 2ta 3ta o'tin qo'zifa qala turib, ustiga tezakni qo'yib, unarga birgacha yoqayotaman, unda uxlab qolganimdan keyin ertalabga hammasi qotib qoladi suvda, muzlar, bollar, soqati. Mana shu sharoitda qiynalib yashayapmiz. Nima qilishimiz kerak endi? Bormagan joyimiz, jalba qilmagan joyimiz qolmadi. Uzib tashlayapti, kerak bo'lsa girpidan. Nechil bo'ldi? 3 yil, 4 yil tasma qilamiz degan yo'l pasini. 7-8 yil bo'ldi, yo'lda tasini uzib, men WhatsApp bilan shu ko'chadan nech chiqib keta tursam, regazni bo'rta mashinasida aptakini suvarsa nimalari bilan keltirib uradi, bizni girpini qirqyapti. Nima linamiz, girpi ketadigan lina. Nima qirqasizlar? Aslar ichkari mahallalarga gaz bermaymiz. Ye, nimaga bermaysan? Ama sen hulukku, beride gazdı bizge yan. Sen ha pastamasını kesip geldi. Kesmiysen dedim. Ne onlar tavam rahmalıydı, mahalasını gidip kesme yaptı. Agar dedim, bana şunu kesesen dedim, tavam kibisi yandım, şu mahala dedim, boylardı mahalası. Münem kesesen ne markenim kesesen dedim. Şunu sike koşun anvarcığım var, kaldı yanı bir iktidası var, kattık oluştuk. Cancellaşıp, barbir kesip üzüp gitti. Regazga borib to'polang qilib janjallashib, Isomiddin degan yigit boshladi, hozir ham o'sha yigit Neymarlik. Oxiri lekin kelishib, yana olib kelib bitta aptakinchini 40,000 hozir pajarimda ishlayapti, Asqar degan bola. Mahalladan 40,000 o'zim ulattirdim yana. U ham gaz bo'lsa bo'lib qoladi, bo'lmasa yo'q. U postoyanni gaz, 8 gaz bo'lmaydi ancha yillardan beri. Endi mana shu masala, gapirsa juda gap ko'p bu yerda. Mashlar hammasi biz guvoh. Nima qilib yurgan? Endi o'sha paytda gazlar gazlashtirgan paytda 100 ta aholi bo'lgan bo'lishi mumkin. Hozir bir 400 ta 500 bo'lib ketdi. O'shanga yaqin tepadan qo'shib berish kerak. Yetkazilmasa. Ularni o'ylash kerak-da, o'zi yildan yilga aholi ko'payib ketyapti. Hozir limit qo'shib bersa o'tadi, gaz bo'ladi. Limit qo'shib bersa. Yana kelgan kishi hozir 7-8 yildan beri yo'q menda. Hozirgi kunlarga 1,5 million sferiya bersa bo'ladi, hozirgi kunlarga. Ertadan keyin qishda kuniga borganda ichmada 3,5 million sferiya bersa yetib ortadi aholiga. Kelganlarga yoqqan bir narx. Odam jani bir ham bermayapti aholiga hozir. Qishda kunda bir ham. O'lik gazda shunday. Yana deb bo'lsa o'lik gaz shunday. Umuman nazorat yo'qlar 7-8 ta xonam bor uyimda. Mutaxassislar. Chugunni radiatorlar bilan parovoy atabrina qilganman uyimni. Agu ham 3 komfortlik. Nihoyatda o'sha zamonga moslab shu yerda olib kelib, qiynalib ming buloqlardan topayotganman. Farxodjonni ham qo'shib. Birovni mashinasini kira qilib. Endi o'sha yonsa
avtomatikka o'zi 80 o'tganda tiq etib uchadi, damini oladi, yana vaqtgina ulayasiz so'rgandan keyin. Haligina bak agrosini 40 qirqa ostiga uzum ko'tarardi. Uzum ko'tarib, agrolarni biz tashab turbalarini. Men hali qilganimga achinib pulimga. Yo'q, noyabrda oxirga borganda suvni to'k tashayman, kranim bor, tekdan ocharaman, hamma suv chiqib ketadi. Bahorga chiqdim, nevaralarimdan suvni olib berdim, o'g'lim bilan tomga o'g'lini qo'yman, shotda bor, ya'ni bachaviga quyib, oxir to'lasib qo'yamiz. Ko'zim qilmaydiki, pulim ketganda, unga qadriga yetishim kerak. Mana bizmayman, men turibdim. Gaz keladi baribir. 1 yil bo'lsa, 1 yillarga keladi deyman, mana shu ahvolda harakatda yuraveramiz, kelmaydi gaz. Faqat pechka tez-tez tutatib, uyni sastirib, remont qilingani 2 yilga bormay qop-qora panellar, devorlar qora turadi. Birovni olib kelgani xijolat qilasiz uyga o'tirib. Mana sharoitlar. Markaz joy bo'lsa.